salom sizlar bilan temur bugun men o'zimni kanalimga yangicha bir rubrika kiritishga qaror qildim ya'ni texnologiyalarga oid bo'lgan kompaniyalarni muvaffaqiyat tarixi hamda qanday paydo bo'lganligi haqida gapirib beraman bugungi navbat esa instagramga keldi ya'ni instagram qanday paydo bo'lgan va nega buni ham mashhur bo'lib ketganligi haqida gapirib beraman qani ko'ramiz agar bunaqa format sizlarga yoqsa shu formatni yana davom ettirib ketamiz Men o'zim instagramni 2013 yil ochgan ekanman do'stlar o'n yil bo'libdi o'n yil bu цифrani ko'rsam agar man birdaniga o'zimni boboydek his qilyapman endi siz mana shu videoni pauzaga qo'yingda va o'ziz nechi yildan beri instagramni ishlatayotganingizni yozib o'ting manga shaxsan qiziq bo'ladi sizlarni o'sha instagram bilan nechi yildan beri foydalanayotganlaringiz давайте bosinglar man instagramni ochgan paytimda одноклассники точка ru degan sayt gullab yashnayotgan edi har xilcha statuslar qo'yardi odamlar man instagramni faqatgina rasmlarimni filtrdan o'tkazib bir qanaqadir filtr a nalojеnие qilib o'sha rasmlarni keyin oдnоklassnikka qo'yish uchun ishlatar edim u payt instagramda stories u yoqda tursin даже video qo'yish imkoniyati ham yo'q edi tushunapsizmi faqat rasm qo'yardingiz va o'sha paytga instagramni logotipi mana bunaqa ko'rinishda edi mana bu mani o'zbek tilidagi instagram stranichkam unga o'tib obuna bo'lib qo'ying chunki man instagram uchun отдельно texnologiyalarga oid bo'lgan kontentni qilaman va bu yera youtubeda sizlar bilan haftasiga ikki marta yoki bir marta ko'rishsa agar instagramda har kuni ko'rishimiz mumkin sizlarga motivatsiya instagramni asoschisi kevin sistrem o'ttizinchi dekabr bir ming to'qqiz yuz sakson uchinchi yil tug'ilgan holliston amerikada va o'n ikki yoshidanoq o'rtoqlarini maktabdagi o'rtoqlarini kompyuteriga masofadan turib dostup olib kursor borku bo ekrandagi kursor ana shu kursorni qimirlatib har xil prikollar qilishni boshlagan va universitetga kirishidan oldin xususiy maktabda dasturlashni chuqur o'rgangan va stanford universitetiga o'z kuchi bilan kirgan keyinchalik kevin yo'naltirishini o'zgartirgan va menejment sohasini o'rganishni boshlagan o'qishidan bo'sh paytia esa har xilcha saytlarni yasashni boshlagan ya'ni saytlaridan biri fotobok u saytda stanfordni o'quvchilari har xil o'zini tushirgan rasmlarini joylashtirib o'rtoqlari bilan bo'lishishi mumkin bo'lgan uchinchi kursida kevin talabalik programm bo'yicha Florentsiyaga ketgan ya'ni rasm industriyasini o'rganish uchun va o'zi bilan dslr ya'ni zerкальный fotoapparat olib ketgan qimmat fotoapparat lekin u yerga borgandan keyin uni ustozi u fotoapparatni kichkina bir yumshoq fokus bilan tushiradigan holga nomli fotoapparatga almashtirib bergan ya'ni polaroidga o'xshagan va o'sha fotoapparat rasmlarni sifatsizroq har xilcha retro stilda chiqarib bergan ya'ni retro uslubda chiqarib bergan mana shu narsa keyinchalik kelajakda instagramdagi boyagi filtrlarni kelib chiqishiga olib kelgan kevin instagramni o'ylab topishdan oldin mark sukerberg ya'ni facebookni asoschisi bilan tanish bo'lgan va ikkalasi bir kuni tushlik qilib o'tirgan paytida mark unga aytgan o'qishingni tashla facebookka e ishga o't degan san bilan yangicha proyektlar bo'yicha ishlaymiz degan lekin kevin yo'q man hozircha ishlamayman man o'qishimni tugataman undan keyin esa ishni o'ylab ko'rishim mumkin deb javob bergan va bu bekorga bo'lmagan o'qishni tugatib googlega ishga borgan va u yerda uncha ko'p ishlamasdan next stop degan kompaniyaga o'tib ketgan aynan o'sha kompaniyada u dasturlashni yanada chuqurroq o'rganib o'zini g'oyalarini amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lgan уже lekin rasmlarga bo'lgan mehr kevinda o'chmagan o'shaning uchun u o'zini ikkita qiziqishini birlashtirish uchun bir bun nomli bir yangicha servisni yo'lga qo'ygan bir bunni asosiy konsepsiyasi bu rasm joylashtirish mumkin bo'lgan bir ijtimoiy tarmoq bo'lgan lekin u chiqqan paytida uncha yangi bo'lmagan chunki o'sha paytni o'zida amerikada for square degan shunga o'xshash analog servis bo'lgan bu sohada konkurensiya uncha katta bo'lmagan shuning uchun mana shu sohadagi bironta loyihaga investor topish uncha qiyin bo'lmagan o'shanng uchun ikkita venchurniy kompaniya kevinni loyihasiga yarim million dollar investitsiya qilamiz degan faqat bitta shart bilan san o'zingga bitta dasturchi sherik topasan u bola ham asoschi bo'ladi ikkinchi asoschi bo'ladi degan o'sha proyektga u hop deganda de, aynan o'sha paytda mayk kriger degan braziliyalik bir dasturchi bilan do'st bo'lgan u bola ham rasmlarga qiziqadigan bo'lgan lekin u bola o'sha paytda boshqa loyihalarni ustidan yashayotgan bo'lgan shunga qaramasdan kevin uni bir balo qilib ko'ndirgan berben bilan ishlash uchun ya'ni berbenni yanada rivojlantirish uchun ishni boshlaganidan birinchi kundanoq kevinni o'zi o'sha ko'ndirib kelgan do'stiga aytgan manimcha bu proyektdan umid <imit> yo'q biza bironta yangi narsa o'ylab topishimiz kerak chunki bizlarni konkurentimiz for square ancha aborot olib ketdi degan shunday qilib ikkita dasturchi bitta joyga o'tirib bosh qotirib bir buni yangicha versiyasini o'ylab topgan konsepsiya o'sha o'sha bo'lib qolib ketavergan ya'ni rasmlarni joylashtirib o'rtoqlaringiz bilan bo'lishish lekin yangicha funksiyalar qo'shilgan ya'ni endi u rasmlarga siz layk like qo'yishingiz mumkin bo'lgan va kommentariy yozishingiz mumkin bo'lgan mana shu narsani o'ylab topgandan keyin bir bunni endi nomini almashtiramiz degan nima qo'yamiz instagram qo'yamiz degan o'ylab o'tirmasdan nega chunki buni ma'nosi bor ingliz tilidan olsangiz agar instant telegrama bo'lgan ma'nosi o'zbek tiliga tezkor telegrama pavel durov salom va bu servis sizni telefoningizga tushirgan rasmingizni bor yo'g'i uchta klik orqali instagramga joylab qo'yish imkoniyatini bergan va oltinchi oktyabr ikki ming o'ninchi yili esa instagram ilovasi app storega joylashtirilgan nega faqat app storega desangiz agar chunki instagram boshidanoq faqat iphone foydalanuvchilari uchun chiqqan o'shaning uchun bugungi kungacha iphonega tushirilgan video yoki rasm androidga tushirilgandan ko'ra yaxshiroq chiqadi instagramda ya'ni instagram bilan u yaxshiroq kelishadi sizni ham instagramga joylangan rasmlaringiz sifatli chiqishini xohlasangiz agar apple trade uz sizni xizmatingizda sizga kerak bo'lgan iphone va apple texnikani xohlagan joyingizga yetkazib beradi shunday qilib kevin biz yangi platforma yaratdik instagram nomli platforma yaratdik deb o'zini Twitterda xabar bergan va u xabarni uni do'stlari tanishlari tarqatib yuborgan kevin va uni do'sti ham omadli bolalar desa bo'ladi nega chunki ular instagramni zapus qilgan paytida iphone 4 chiqqan bo'lgan endigina va iphone 4 kamerasida yangicha funksiyalar bilan chiqqan bo'lgan iPhone 4 ni sotib olgan odamlar esa endi mana kamera mana bunaqa rasmga tushadi mana bunaqa rasmga bodlanish kerakku do'stlari bilan shuning uchun instagramni yuklab olgan telefoniga va birinchi kunidanoq instagram app storega загрузка bo'lgan kunidanoq instagram serverlari yiqilgan juda judayam katta peregruzkada 7 oktyabr esa kevin va uni do'sti uchun juda yam qiyin kun bo'lgan lekin yoqimli kun bo'lgan nega chunki o'sha kuni yigirma besh mingta odam instagramni yuklab olgan lekin serverlar hamisha yiqilib qolavergan chunki odamlarga rasmlarni joylashtiravergan joylashtiravergan serverlar buni ko'tara olmagan yiqilgan ularga faqat serverlarni расширять ya'ni kengaytirib turishiga to'g'ri kelgan siz tasavvur qiling instagram bir kunda app storeni top chartiga chiqgan va bu kun isaga esa bu xabar haqida new york times yozib chiqqan va bir hafta o'tgandan keyin instagramni yuz ming marta yuklab olishgan va yana bir hafta o'tgandan keyin instagramni million marta yuklab olishgan instagramni продвижениa bilan muammo bo'lmagan muammo faqat bitta bo'lgan bu serverlar bilan bog'liq muammo server o'zi nima server bu siz instagramga joylayotgan video va fotolaringiz saqlanadigan joy o'sha amerikada qayerdadir instagramni serverlari bor siz instagramga video yoki foto yuklaganingizda o'sha video fotolaringiz ularni serveriga borib yuklanadi ya'ni e, masalan aytaylik hard disk ishlatasizku işte, to'g'rimi o'shanaqa hard disklardan u yerda pachka pachka turibdi sizni videolaringiz rasmlaringiz o'sha yerda saqlanadi va siz instagramga internet orqali kirganingizda internet orqali o'sha video va rasmlaringizni yoki birovlarni video rasmlarini o'sha serverdan sizga tortib olib beradi tushunyapsizmi instagram asoschilari server <laughs> muammosi bilan qariyb bir yil kurashgan va o'sha bir yil mobaynida foydalanuvchilar soni bir necha million bo'lib ketgan va ikkala asoschi ham mana shu muammoni o'zi hal qilolmasligini bilgandan keyin serverlarini instagramni kichkina serverlarini amazonnikiga o'tkazgan amazon qanaqa kompaniyaligini bilmasangiz agar стыдно endi google qilib ko'ring хотя бы server muammosi hal bo'lgandan keyin kevin va uni do'sti instagramni yanada rivojlantirish bilan shug'ullangan birinchi bo'lib heshteg tizimi kiritilgan ya'ni rasmlarni heshteglar orqali topib olish uchun va undan keyin esa bizlar yoqtirgan o'sha filtrlar paydo bo'lgan nega instagram bunaqa mashhur bo'lib ketgan desangiz agar aynan mana shu filtrlar uchun retro stildagi filtrlar uchun ya'ni u filtrlar qanaqadir bir havaskor rasmlarni ham bir chiroyli shakliga keltirib qo'ygan muvaffaqiyat shunchalik zo'r bo'lganki ikki ming o'n birinchi yilni iyul oyida instagramni yuz million marta yuklab olishgan ikki ming o'n ikkinchi yil esa instagramda o'ttiz millionta foydalanuvchi bo'lgan yuz millionta yuklanish bilan o'ttiz millionta foydalanuvchini farqi bor esi чт ikki yil 3 aprel kuni esa instagram birinchi bor android uchun chiqqan va bir hafta o'tgandan keyin mark sukerberg kevindan instagramni 1 milliard dollarga sotib olgan lekin kevin va uni do'sti o'sha instagramni razrabotchik instagramni asoschisi sifatida ishda işte qolavergan mark Zuckerberg esa instagramni bekordan bekorga sotib olmagan chunki u qo'rqgan instagram facebookni urib qo'yishidan va aynan sotib olgan paytida instagram hech qanaqa daromad olib kelmagan ya'ni monetizatsiya qilinmagan bo'lgan kevin va uni do'sti instagramni boshqaruvida qolganligi uchun unga yangicha funksiyalarni kiritishni boshlagan ya'ni biz bilgan direkt stories layout bumerang va aynan o'sha paytni o'zida mark sukerberg qanday qilib man instagramni monetizatsiya qilishim mumkin deb bosh qotirgan va uch yil bosh qotirgan shunga i ikki ming o'n beshinchi yilda instagramga birinchi bor target reklama nastroyka qilish imkoniyatini bergan hamma bizneslarga biznes akkauntlarga и va ikki ming o'n oltinchi yilning birinchi kvartalida instagramni mana shu target reklama orqali qilgan daromadini qiymati besh yuz yetmish uch million dollar bo'lgan siz tasavvur qilyapsizmi va bu summa facebookni umumiy daromadidan 10% ni tashkil etgan 2018-yil o'n esa Bloomberg'ning aytishi bo'yicha agarda instagram avtonom kompaniya bo'lib qolib ketganida bugungi kunga kelib uni kapitalizatsiyasi 100 milliard dollar bo'lishi mumkin degan A mark Zuckerberg esa bor yo'g'i 1 milliard dollarga uni sotib olgan ya'ni 100 milliard bu 100 marta ko'p degani u bergan summadan olti yil oldin bergan summadan bu bilan nimani xulosa qilsa bo'ladi mark sukerberg olti yil oldin judayam zo'r bir pokupkani amalga oshirgan desak bo'ladi shapkasini osmonga otsa ham bo'ladi mana shu yangilik chiqqanidan keyin uch oy o'tib kevin va uni do'sti biz instagramni boshqaruvidan ham ketdik degan xabar beradi lekin nima uchun ketganligi aniq bo'lmaydi va biroz vaqt o'tgandan so'ng yana bloomberg xabar beradi kevin va uni do'sti instagramdan ketganligini sababi bu mark sukerberg bilan ular kelisha olmagan degan bir xabarni beradi instagram paydo bo'lgach bizni hayotimiz ham ommaviy bo'lib qoldi va undan tashqari har xil yulduzlarni hayotiga ham bir yo'lak ochib bergan instagramda registratsiya qilgan birinchi yulduzlardan biri bu reper snopdog bo'lgan undan keyin esa jastin bibi registratsiya qilgan va uni registratsiyasidan keyin instagramni serverlari yana bir marta yiqilgan nega chunki uni orqasidan fanatkalari ham registratsiya qilgan ikki ming o'n oltinchi yil esa kevin o'zi vatikanga borib papa rimskiy uchun akkaunt ochib bergan instagram bizlarni hayotimizni tubdan o'zgartirib tashladi desam xato bo'lmaydi nega chunki masalan yotishdan oldin instagram kovlaysiz ertalab uyg'ongach uh, yuzingizni yuvmasdan yotgan joyingizdan instagramni tekshirasiz to'g'rimi lekin instagramni bu tarzda ishlatish mani fikrim bo'yicha noto'g'ri masalan o'sib kelayotgan pokoleniya yosh avlod instagramda faqat nimani ko'radi yaxshi hayot birovlarni yaxshi hayoti uh, u sayohatga boribdi bu bunaqa moshina olibdi bu dadasiga moshina поdarka qilibdi degan narsalarni ko'rib ichi kuyib o'zini asosiy ketishi kerak bo'lgan yo'lidan mana shunaqa narsalar urib tashlayapti shuning uchun hamma narsani me'yorida ishlatib me'yorida ishni ham qilish kerak siz mana shu paytgacha mana shu videoni ko'rib kelgan bo'lsangiz man videoni oxirigacha ko'rdim manga mana shunaqa videolar ma'qul yana shunaqa video chiqaring deb izoh yozib keting agarda sizga haqiqatdan ham yoqgan bo'lsa man mana shu rubrikani rubrikani davom etaman agar yoqmasa bu bor yo'g'i bir eksperiment bo'lib qolib ketadi mani kanalimda так что do'stlar sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman sizlar bilan timur xatamov aka timline keyingi rolikda ko'rishguncha